Ha. Ha, archani boplabsan lekin. Ha. 100 dollardan oldim. Hikmat kelyapti. E, mendan qarz olgan qaytara olmaydi, bormi? So'ramaysizmi? E, bir oyda bir oy bo'ldi, qaytaraman deganda pul chiqa qolmaydi. U o'zicha esidan chiqib ketganda gak bitta. E, shunaqa yomon ko'raman, shunaqa pul olib qaytarib qaytaraman otganda tirjayib qaytaraman deb qo'ydi, mana beziz bo'lib yuribdi. Har ko'rgan shuni so'rashadi o'tib ketadi. Ishi bitguncha-da, aka. Shuni qanaqa olsam bo'lar ekan? Hozir qara. Mana shu oldim kelgandacha, kakda sana qarz borsan, sen qarzing bor deyman-da. Qachon berasan deb oldi urishib qo'yaman, urishib turtkilab qo'yaman-da. Bermaysanmi pulni deyman-da. Shuni zora mani ham hali shunaqa urmasinlar deb qaytarib bersa, ha? Rol o'ynaymiz-da. Ha, qarz bor, aka qaytarib beraman, aka. Bir oy bo'lib ketdi deb qo'yaman. Bir oy bo'lib ketdi. Ana svet gazga deb olganda endi aldab urib tashlaymanmi? Hozir. Qachon qaytarasan ey pulni? Aka beraman dedim, endi nam shoshasiz endi. Yo'q, olganingga bir oy bo'lib ketdi. Bir oy bo'ldi, qarz olganingga qaytara qolmaysan. Ha, beraman, namcha endi qochib ketmayman aka, aka. Gazga, svetga to'ladim, aka. Endi beraman sizga endi navbat. Nima, mani pulimni anaqa qilasanmi gazga svetga? Aka, sal chiroyli gaplab. Eshak qachon qaytarasan? Qo'ysangiz qo'ying. Qo'ying ham. Qo'ying aka. Ko'rmaysanmi? Ya nimaga urasiz uni aka? Bir oy bo'libdi. Qarz olganiga bir oy bo'libdi. Bez bo'lib qaytarmay, nuqul mashina o'tganda ham salom berib yuraveradi mana Asalbek aka, bormi? Mani esimga tushib qoldi sizdan. Bir 20 ming oluvdim-ku napitkaga aka. Yana soqol qo'yib olganiga o'ylaymi buni? Ya, ya qo'ymaysanmi? Oluvdim-ku napitkaga. Rahmat aka. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qo'ymaysanmi shart emas edi. Hisobli do'st ayrilmas. Rahmat aka. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, mayli, rahmat. Tinch bo'l. Aka, lekin yomon urdingiz bor-u. Voy. O'xshasin dedim-da. Mana, oldim axir. Voy. 20 ming oldingizmi? Ha, napitkaga deb olganda, bir oy bo'lib ketdi, indamay bez bo'lib yuribdi. Aka, men enimda ko'ylakni men 100 mingga olganman, aka. Mayli, kiyim topiladi, men oqibatni yo'qotish kerak emas-da. Bo'pti, mayli chiqinglar. Hamma biz napitga ichamiz, bo'pti. Kiyimni pulini kim to'laydi?